Sizlarga men sizlarga mana ko'p qilishni o'rgatib qo'yaman. Buningga ketadigan materiallar bo'lsa, qalam, chizg'ich, shilin va qaycha. Yana eng kerakli materiallar bo'lsa, rangli qog'oz. Buni faqat oq qog'oz bilan qilsa bo'ldi, biroq rangli qog'ozni ishlasa, mana chiroyli rangli chiqadi. Endi boshlaylik. Birinchi bo'lib, bir talam qog'ozni elib, qirdan boshlaymiz. Qirdan boshlab, yani 3 cm deb nima qilamiz? Anadaki aşağıya belge qilib qo'yamiz. 3 cm da. Anadaki buning uzunluğu 9 cm bo'lishi kerak. Endi 9 cm deb belge qilib qo'yinglar. Kengligi 3 cm, uzunluğu 9 cm. Ha. Andan keyin buni boshqa qog'ozlarni ustiga qo'yib, bu siz belge qilib qo'ygan qog'ozni andan keyin bir-birini üstüne koyup kaçını işletip kessiz şu belgeler kartam. Baksak tertip bakayım. Şuna mandakten okşaşını 4 kıtım kılışım. Siz 3 xil rangli qog'oz bormi, 4 xil rangli qog'oz? 4 rangli. Anaki mushtaqni 3 kıtım kılış kerak. 4 × 3 12. Anadaki kesishga boshlaymiz. Kengligi 3 cm, uzunluğu 9 cm bo'lgan qog'ozdan 12 ni kesamiz. Akima 12 parchani kesib bo'lgandan keyin kirishaylik. Anadaki hamma qog'ozlarni mana qatlab olamiz. Endi masalan ko'rsatib qo'yay, qanday qatlaymiz. Sizlarda qog'oz bor. Buni hech qanday mo'ljallaymiz, biroq tuz uchun anadaki ustiga mana qatlayversiniz. Chiroyli chiqadi. Ikki tarafdan bo'lishi kerak shuni. Anki mana qilaversiniz bo'ldi. Chortib yutamiz. Biz hamma qog'ozlarni qatlab bo'lgandan keyin biz har xil ranglardan elib, mana bir-biriga shilin bilan chaplaymiz. 4 bulon shaklini chiqarib. Mandaqsiga mayer bilan mana astini mana chaplashtirsak, asha 4 bulon shakli chiqadi. Anki boshda 4 bulon ishkani qilish kerak. Endi men bu 4 bulonni ishkani qilib oldim. Andan keyin yana 4 ta qoldi. Ulardagi shildimiz bilan malaning orliqiga bundaq chaplaymiz. Andan keyin bundan mamani tutib turgan narsa chiqdi. To'ri chiqar ekan, ha? Chaplang. Yedim. Bunda buni chaplash sal ters so'nga bersaga ko'rsatib qo'yay. Bu yerda bunda orliq bor, o'sha yerga chaplab olib, andan keyin ashni bunda chaplab olsanglar. Bunda qilsanglar chiqadi. Endi tarafini qilib oldik. Endi biz mana cho'ngroqni menga bunda qilishimiz kerak. Bu qanday qilsiz chaplamsiz? Bu texmi tez chunki mana osti tayyor. Chaplaqliq hozir buni elmitanmaydi. Shunga endi men shilin qilib bo'lgandan keyin siz qolgan tarafimizni bunda qilib chaplaymiz. Andan keyin maymoq chapilib qolmasligiga qarab qo'ying. Agar siz 9-sinfcha yoki undan cho'nroq yoki undan kichikroq bo'lsangiz, bunda geometriya narsalarni ishlatib ma'noni sarsangiz bo'ldi agar xohlasangiz. Xo'sh.